Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 1-aprel. Bugun ko'chatlarimizni yulyapmiz. Kecha ham yulgandik, sotishga yulgandik. Bugun mana o'zimiz ekishga yulyapmiz. Bu ko'rib turganingizlar frisse salatlarimiz ko'chatlari. Frisse salatlarimiz ko'chatlari. Hammasi shu 5-fevraldagi qilingan, ya'ni urug'lari maxsus sug'orilgan ko'chatlar. Yani ko'rib turganingizdek, mana eng oson usulda, sodda usulda ko'chat yetishtirish degandim. Mana unaqa ortiqcha dori ham berilmagan. Ko'rib turganingizdek, shu aytib o'tdim. Bizda may sizlarni aldab bir nima qilish yo'q. Bir oshiqcha bir lishni unaqa ko'p dabrenilar berilmagan. O'sha boshda bir marta sug'orilgan bo'ldi. Endi bu degani yeri namiga ham qarab sug'ariladi. Bizlarga bundan buyog'iga shu bir marta sug'arilgandagi nam yetarli bo'lgani uchun boshqa sug'arib o'tirmadi. Keyin orada adashmasam bir marta yugurtirib bitta sug'arib yuborgan bo'lmasa atak. Keyin bo'ldi, boshqa unaqa suv qo'yilmadi. Uzog'i ikkita atak bir marta qilingan ko'chat sug'arilgan. Endi u degani bir marta emas. Sizlar misol uchun namiga qarab sug'arasiz. Bizaniki nami yetarli bo'lgani uchun o'shaning uchun shunaqa sug'ardik. Mana. Xo'p. Ildizlari mana ko'rib turganingizda yaxshi, yaxshi zo'r chiqyapti. Bu yoqda mana Avelede degan salat nimamiz. Oldingi yilda kuzda reklama qilgandik. Ya'ni ko'rsatib qilgandik, sinovdan o'tgan, issiq mahalga ham, kech kuz mahalga ham zo'r bo'lgan, hali qishga sinab ko'rmadik. Lekin mana hozir endi erta bahorga ham sinab ko'ramiz. Erta bahorga emas, to'g'riroq bahorga desak ham bo'ladi. Erta bahorga uje mart, aprel deyiladi. Endi bu xudo xolasa may oylariga nasib qilsa bo'lib qoladi. Xudo xolasa may oylarining oxirlariga qotdi bombichka bo'ladi. Xudo xolasa nasib qilsa inshaalloh. Hozir sizlarga bitta razisani ko'rsatayin. Mana hozir bu Avelidan ko'rasizlar qoraligini mana. Sal mana ko'rasizlar naroda mesni salat. Uni ham yaxshi sorti atak, lekin rangini, razinchasini ko'rasizlarmi? Rangini, razinchasini. Qop qora u och. Bu ramellarimiz mana qop qora bo'lib turibdi. Frize ham to'q bo'lib turibdi. Salat och. Endi u salat bilan bu salatni razinchasini ko'rasizlarmi? Rangida baglari ham go'shtli bo'lib turibdi. Karotcha chiqib yaxshi narsa deydi. Hozir nariyodagi mana ham ko'rsataman, xudo xolasa. Keyinlarimizni ham. Mana bu yoqda shu ramellarimiz hammasi yetilib turibdi, mana cho'tki bo'lib. Alhamdulillah. Mana bu yoqda qizil keyinlarimizning ko'chatlari, bu ham shuni radida ekilgan. Shuni radida ekilgan. Yo'g'iganda zich edi, yagina pagina ham qilib o'tirganimiz yo'q. Olib ekvalni o'rnatdi. Ana keyinlar bilan bitta o'toq ham qilganimiz yo'q. O'zi nimasi bilan bo'ldi. Ana bu yoqda ramenlar mana. Yo'g'di salat ko'chat. Nariksi mizuna. Mizunamizni ko'chatini ekib oldik. O'sha ekib olib, mana bu qolganini, o'sib ketganini joyida shunda yetilib qoldi bu ham. Kesib-kesib beraveramiz, sotib olamiz. Azgina so'raganlarga. Ishqilib, mana shu rezultat shu shunaqa. Ko'p turganlarda qilsa bo'ladigan ekildi. Asosan emas. Ramen ko'chati bor, kerak bo'lsa sotiladigan. Salatlarimiz ham sekin. Suv qo'yib. Bizlar ariqli. Bitta ariq suv olsa ikkinchi ariq zahlab ketmaydi. Shuning uchun bittasiga suv qo'yib testi ekib, keyin yana keyingi o'tib ketaveramiz.
Bismillah. Hozir mini ramga kelyapti. Oralari mini ramga orasi yaqin ekanmiz. Stobi bu katta bo'lib ketmaydi. Keyin ham bir-biriga uncha katta xalaq qilmaydi. Ham tikka o'sgan ani hisobiga. Sal saratlarga qaraganda yaqinroq ekanmiz. Bir 17 santimetr bo'lsa kerak u taxminan. 15-17 shunaqa 20 ga borar bormas atrofida qilib ekilaveradi.